Hurmatli obunachilar, mana yangi partiya Qo'chqor sog'liq bolali bo'g'oz sog'liqlarimiz yetib keldi. Hozir sizlarga bu qo'ylarimizni tushirish jarayonini qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, chorvador akalarimizga yuborib qo'yishni unutmanglar. Qachonam ola, o'g'arlar. Juda ham bulaylari keldi, hurmatli obunachilar. Bölece koyular geldim bağlasa. Eğer de koyular yakışıklar olsa pastaki numaralar yani ekranizde rakamlar ya kumraklarla peçik orası optimlarlar da burada Özbekistan boyunca ders etkilerde amel göçülü bir an. Zalbay va Arasham qo'zi qo'chqor ishqibozlariga qo'zilarimiz ham keldi, qo'chqorlarimiz. Va bundan tashqari mana egizachi deysizmi, bolalik deysizmi, bo'g'oz deysizmi, xullas hamma-hammasidan yetib keldi azizlar. Qo'ng'arlar qo'zilar. Biz qopizlarni zo'llari kelgan, hurmatli obunachilar, mana ko'ringlar. Har tomonga o'tib ketib qoldi yarim. Mana hurmatli obunachilar, qo'chqorlarni ajratdik. Hozir qo'chqorlar mana Edilbay Arashan qo'chqor ishqibozlariga mana nomer adinlaridan keldi. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Pastdagi nomerlar. To'liq video ertaga Asilbek us kanalida batafsil ko'rib borishlaringiz mumkin. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Aka, baqa haydanchi. Sonu ne işte bulardı? 35 baş Qo'chqor mana. Qo'chqor so'rayotgan ukalarimizga nomer adinlaridan keldi. Naslga deysizmi? Go'shga deysizmi? Xudo xolasa hammasiga ma'qul keladigan darajada.